siz misol uchun HR direktor bo'lganingizdan keyin birinchi qilishingiz kerak bo'lgan narsa umumiy kompaniyani tepasidan missiyasini ishlab chiqish, gruppa missiyasi. Biz nima qilmoqchimiz? Har bitta yo'nalishingizni o'zini ham maqsadini, oliy maqsadini belgilab qo'yishingiz mumkin. Nima uchun apteka qilganmiz, apteka sohasiga kirganmiz, nima uchun elektronika va hokazo. Keyin sizlarni gruppalarni общий qadriyatlari bo'lishi mumkin. Bizlarning qadriyat deganda prinsiplar. Ya'ni oldimizga qo'ygan maqsadlarga qaysi prinsiplarda yuramiz. Misol uchun aytishingiz mumkin, mijozni baxtli qilish bizlarning prinsiplarimizdan biri, ya'ni dehqon guruh bilan ishlagan. Любой mijoz ya'ni yaxshi taassurotda ketish kerak, orqamizdan duo qilish kerak. Ya'ni bizning maqsadimiz shu. Maqsad bu. Ya'ni maqsad deganda bizning oldimizga qo'ygan tamoyilimiz. Ya'ni bizning prinsipimiz shu, mana shu yo'ldan yuramiz degan. Oldimizga qanaqadir maqsadlar qo'yishimiz mumkin. Savdoni ma'muncha qilamiz bu yil deb. Lekin o'sha savdoni ma'munchaga qilish yo'li nimadan yuradsa, mijozimiz bizdan baxtli bo'lgan yo'lda yuramiz. Sel bo'lib qolmaydimi? Sel bu oldingizga qo'ygan maqsadingiz. Qadriyat bu sizning prinsipingiz. O'sha selga siz qaysi yo'ldan yurasiz degani. Tushunyapsizmi? Bu yerda misol uchun servis etishingiz mumkin, yaxshi xizmat ko'rsatish orqali o'sha mijozni biz baxtli qilamiz. Keyin jamoaviylik orqali biz yuramiz, hammamiz bir-birimizni podдержка qilamiz. Keyin aytishingiz mumkin, biz misol uchun mas'uliyatli kompaniyamiz, har bitta qilayotgan ishini har bitta xodim mas'uliyat bilan bo'yniga oladi va hokazo. Ya'ni bizning prinsiplarimiz nimadan iborat? Keyingisi qilishingiz kerak bo'lgan narsa o'sha har bitta направлениyaga qo'yasiz. Qaysi misol uchun sohalarni biz birlashtira olamiz. Hozir aytdingiz-ku, misol uchun o'qitish tizimini, o'qitish tizimida aytishingiz mumkin, misol uchun aptekani, oziq-ovqatni, keyin elektronikani o'qitish tizimini qayerda biz birlashtira olamiz. Ichki nizom, qoida, standartlarni o'qitishni bitta odam qila oladi, misol uchun. Misol uchun o'sha qadriyatlarimizni, missiyani o'rgatadigan, ichki nizomlarimizni, standartlarimizni o'rgatadigan bizning nimamiz bor, demak o'sha mutaxassisimiz bor, hammasiga bir xil, ya'ni o'zini yo'nalishidan kelib chiqib o'rgatadi. Qayerdadir ozgina o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Lekin produktni o'rgatishda bitta odam hammasini qila olmaydi deyishingiz mumkin. O'sha produktni o'rgatishda, balki produktni o'rgatishda biz o'zini mutaxassisini olamiz yoki bu yerda nima qilamiz? Outsource qilamiz. KPI ni qo'yadigan rag'batlantirish tizimini o'zi HR 3 ta asosiy yo'nalishi bor-da. Birinchisi ishga olish, adaptatsiya yo'nalishi, ikkinchisi o'qitish, rivojlantirish, uchinchisi rag'batlantirish. Siz aytishingiz mumkin, mana rag'batlantirishni bitta odam olsak, uchala yo'nalishga rag'batlantirishni qila oladi. Ya'ni KPI ni ishlab chiqa oladi, ularning imtiyozlari, oyliklari qanaqa to'lanadi va hokazo qila oladi deyishingiz mumkin. O'sha tarafdan siz optimizatsiya qilsangiz bo'ladi, bizneslaringiz orasidagi nimani, qilinadigan ishlarni bitta odam olasiz, hammasini o'zi qiladi. Va siz tepasida turib uni nazorat qilib turasiz. Qanaqa qilyapti? O'qitish, rivojlantirish ham aytdik, qaysidir ham sohalarda ham bitta odam oldingiz, o'qitishni hammasiga qilib beradi. Qaysidir ham sohadan balki outsource qilasiz. Rag'batlantirishni ham birlashtirib olishingiz mumkin va ishga olish, adaptatsiyani ham birlashtirishingiz mumkin. Ishga olinadi, uni adaptatsiyasi sal boshqacharoq, lekin u o'sha HR xodimingiz uni qilib bera oladi. Faqatgina masala bo'ladi, ulguradimi, yo'qmi degan narsa. Tushunyapsizmi? Ulgurmaydi bo'lsa, unga yordamchi olinadi yoki ya'ni qo'shimcha nima beriladi, unga yordam beriladi. HR xodimi masalan o'qitish deb oladigan bo'lsak, o'sha rejimda yurgan to'plarni olish yaxshimi yoki nima deydi? Человеческий faktorlari, masalan, odam bilan kelishimligi yaxshimi yoki tushuntira olish qobiliyati yaxshi bo'lgani yaxshimi yoki ishdan masalan to'plarni olsak nima bo'lmaydi? To'plarni deganingizda o'sha filial rahbarlarini nazarda tutilyaptimi? O'sha sohadagi chempionlarni. Filial rahbarlari chempion. Nima sohaga olasiz ularni? Masalan, elektronikani o'qitishni o'zini chempionini olsak. Bo'ladi. Misol uchun o'qitishda siz o'sha elektronika sohasida ishlaydigan 5 yildan beri ishlayotgan xodimingiz bor, sotuvchi bor va nimalarni juda zo'r biladi, mahsulotlarni. Plus sotuv texnikasini ham biladi. Siz uni polstavka nimaga qo'yishingiz mumkin? Misol, polstavka o'qitishga qo'yishingiz mumkin yoki polniy uni olib trener qilib qo'yishingiz mumkin. То есть endi sizning vazifangiz o'qitish bo'ladi deyishingiz mumkin.
Tushunyapsizmi? O'sha o'qitganiga qarab turib, uni KPI'ni qilib qo'ysangiz bo'ladi. Endi siz sotmasdan ham o'sha pulni topishingiz mumkin. Faqat siz nima qilasiz? Sizdagi misol uchun Valijon bor, Valijondagi 50 ta xodim chiqarib berishingiz kerak. Bitta o'zingiz emasda, sizdagi 50 ta xodim bo'lishi kerak. Ya'ni uni vazifasi o'sha o'qitish bo'ladi. Sotuv texnikasi bo'yicha, mahsulotni bilish bo'yicha. Endi bu odamni o'zini ham nima qilsanglar bo'ladi? Bitta o'qitib olsanglar bo'ladi. Aynan qanaqa qilib trening o'tish kerak, metodologiyani qanaqa tuzish kerak, misol uchun qanaqa qilib amaliy mashqlar qilish kerak va hokazo. То есть bu endi как professional trener qilib qo'yishingiz mumkin. Keyin korporativda tepasida turgan nimalar bor-ku, o'shalarni yetakchilik nimalari bo'lsalar ozgina muammo bo'ladi-da, chunki ular oldin tepada turmagan-ku. Oldin operatsiyaga yurganlar, ko'pchiligini boyagani urovni qarshi yetmay qoladi-da. Tepaga chiqqan paytda boya aytgan HRni bitta boyaga rekruter yoki baholaydigan odamlar o'ylasidan nima qilib qoladi. Chetga ketish holatlari, masalan, boshqa shular bo'yicha qanaqa ish yozadi? Endi yerda o'sha HRlarni qiladigan ishini, vakolatini yozib berish kerak. Ya'ni uni ishi nimadan iborat? Kelib turib, misol uchun kimnidir haydab yuborolmaydi. Uni vakolatini yo'q, xo'p, u hujjat tomonlama mayli, qanaqa chegaradan qo'ysa bo'ladi. O'zini o'stirish kerak. O'zini o'stirish kerak. ya'ni nimada o'stirish kerak? Professionalmi yo shaxsiyatini? Shaxsiyatini ko'tarish kerak. Endi o'zi mana ilmiy yondashuv hozir slaydda ko'rsataman. Ilmiy yondashuv qanaqa bo'ladi desangiz, mana shu pozitsiyada odamni qanaqa qobiliyatlari bo'lishi kerak? U odamni keyin misol uchun ideal holatda qobiliyati nima qobiliyatlar bo'lishi kerak va u necha bahoda bo'lishi kerak? Aytaylik 5 baho bo'lishi kerak mana shu qobiliyatlari. Odamlar bilan kirishuvchanligi, liderlik qobiliyati, muammoni hal qilish qobiliyati, o'zini ifodalash qobiliyati va hokazo. Va siz bu odamni qo'yganingizdan keyin uni baholashingiz kerak. Hozirgi buni bahosi qancha? Misol uchun liderlik qobiliyati 3. Bizga o'zi 5 kerak. Odamlarni misol uchun ishontira olishi, o'zini ketidan yurg'iza olishi va hokazo. Endi qaysi qobiliyati kam bo'lsa, uni ustida ishlash kerak bo'ladi. Tushundingizmi? Uni siz o'zingiz oldingizda olib yurib mentorlik qilib o'rgatasiz, liderlik qobiliyatini oshishi uchun. Yoki bo'lmasa qanaqadir professional kurslarga yuborasiz. Aynan o'sha kamchiliklarni biz nima qilishimiz kerak? To'ldirishimiz kerak. HRga qanaqa, masalan, boyaga ikkita asosiy ключевой xodim bor-da, masalan, ishga yollaydigan, nabor qiladigan va hujjatlar bilan ishlaydigan. Ularga keyin boyaga o'qitadigan. Ularga KPI qo'yish to'g'rimi yo'q? KPI qo'ysangiz bo'ladi. KPI qo'yishda oddiy mana yo'li muvaffaqiyat omilidan qo'yishingiz mumkin. Qanaqa ishlasa, nima ish qilsa, biz uni zo'r ishladi degan bo'lardik. O'shani yozasiz. Misol uchun hamma xodimlarni o'qitishi. O'qigan xodimlar o'sha o'qigan narsasini imtihonni topshirishi va imtihondan yaxshi baho olishi. Tushunyapsizmi? Keyin bu o'qigan narsasini nimada qo'llashi? Amaliyotda. Amaliyotda qo'llagandan keyin bu savdoni oshishi. Tushunyapsizmi? Misol uchun treninggacha 100 million qilyotdi, treningdan keyin 120 millionga chiqdi. Do'yi postda misol uchun analiz qilasiz, qanchalik trening unga yordam beryapti. Ya'ni bu trening bilan shug'ullanadigan xodimingizga eng oddiy KPI'lar nechta trening o'tishi, nechta xodim o'qitilishi, u xodimlar o'qigan treningdan keyin imtihon topshirib, imtihon natijalari va ishga bo'lgan ta'sir. Ya'ni o'qitish xodimiga qo'yishingiz mumkin bo'lgan KPI. Bunda mani savolim o'zi kelishimdan maqsad. Men oldin 3 ta do'konga javobgar bo'lganman. 3 ta do'kon. Hozir o'sha 6 ta. Narigi 3 tasiga masalan fikrlarni bildirib, boshqa ular stajist orqali yordam beradi. Stajistlar orqali. Masalan, bu yana bir sherigimiz bor. Uni katta do'konlarga javobgar bo'lgan. Endi masalan, bitta sherigim уже HR bo'ldi, bittasi снабжениеga o'tdi. Endi bu narsa to'liq manga o'tdi. Masalan, shu texnikani полный man Quruq bo'ldi. 6 ta do'konga. Bu hozir dekabrgacha oldi. Уже ikkitasi harakatda, yanvarning o'rtasida уже ikkitasi tayyor bo'ladi.
Masalan, qolgan 3 ta do'konni o'zini do'kon rahbarlari, starshilari bor. Da. Shular bilan qanaqa ishlash, man bu texnikani qanaqa effektivni boshqarishga bir yordamingiz kerak. Texnikani degan nima nazarda tutasiz? Sotuv jarayonlarini qanday to'g'ri boshqarish, masalan, kimlar Masalan, orqali qo'yilgan planlarni kim orqali chiqaman? Keyingi 3 ta do'konni qanaqa bir nima desam, 3 ta do'konni oldin tezroq, osonroq boshqarish. Ha, Effektivni boshqarish bo'lyapti hozir. Bitta do'konda nechta odam ishlaydi? kamida 5 ta. 5 ta odam ishlaydi. Keyin starshisi bor ularni. Endi siz oddiy, ya'ni birinchi nima qilishingiz kerak degan narsa struktura qilasiz. Struktura degan tashkiliy tuzilma, aynan sizni o'zingiz sohangizga tegishli bo'lgan. Ya'ni siz borsiz, kommersiya direktorsiz yoki bo'lmasa misol uchun o'sha 5 ta, 6 ta, 20 ta do'konni tepasida turgan siz misol uchun boshqaruvchisiz. Shu yo'nalishni CEOsiz misol uchun. Endi siz nima qilishingiz kerak? Har bitta do'konni starshisi sizga bo'ysunadigan bo'lishi kerak. Ya'ni eng nimadir muammo chiqsa, nimadir masala bo'lsa, siz ular bilan birinchi hal qilishingiz kerak. Do'kondagi 5 ta xodim bilan emas. Chunki do'kondagi 5 ta xodim bo'ladigan bo'lsa, 6 ta do'konda 30 ta xodim bilan ishlashingiz kerak deganda, siz uni qila olmaysiz. Endi siz, demak, birinchi strukturada o'zingiz yozdingiz va 6 ta do'konni tepasida turgan do'konni misol uchun filial rahbarlari bor. O'sha rahbar sizni непосредственный bo'ysungan, sizga bo'ysunadigan xodim. Va ularning qo'lidagi o'sha 5 ta, 6 ta sotuvchisi u rahbarga bo'ysunadi. Nima masala bo'lsa, demak, o'sha rahbar orqali hal qilasiz. Birinchisi, ikkinchisi, do'konlarni yurg'izish bo'yicha yo'riqnoma qilishingiz kerak. Hamma do'kon bir xil ishlashi uchun, bir xil xizmat ko'rsatish uchun. Dehqon Electronics do'koniga men bitta filialiga kirsam ham bir xil taassurotda bo'lishim kerak, ikkinchisiga kirsam ham bitta taassurotda bo'lishim kerak. Ya'ni u do'kon rahbarlari xohlagancha yurg'izish kerak emas do'konni. Tushunyapsizmi? Xohlagancha yurg'izmaslik uchun siz uni standartini ko'rsatib berishingiz kerak. Ya'ni do'kon yurg'izish tartibi qanaqa bo'ladi? Birinchisi, misol uchun mijozlar bilan ishlash, ikkinchisi ichki nizom qoidalar, xodimlar o'zini tutishi, uniformasi, ketish tartibi, misol uchun tanaffusga chiqish tartibi. Tushunyapsizmi? Ya'ni hamma narsasini siz yozib, chizib ko'rsatib berishingiz kerak. Bunga ozgina vaqt ketishi mumkin, lekin shuni qilib bersangiz, keyin siz nima qilasiz? O'sha do'konlaringiz mana shu standart bo'yicha ishlayaptimi yoki yo'qmi talab qilishingiz mumkin. Tushundingizmi? Ya'ni rahbarlarni tayyorlaysiz, standartni qo'yasiz. Bu rahbarlar o'sha standartni tatbiq qilishga mas'ul bo'ladi. Tepasida siz mas'ul bo'lasiz, uni hammasini to'g'ri yurishiga. Endi keyinchalik mana korporativ upravleniya deganda yana bitta jihati bor. Korporativ upravleniyani ichki audit bo'limi bo'ladi. Ichki audit bo'limi. Ichki auditni vazifasi mana shu standartlar qanchalik to'g'ri ishlayapti, ishlamayapti, siz endi hammasini o'zingiz kontrol qila olmaysiz. Ular kelib kontrol qilib sizga misol uchun nima topshiradi? Sizga yoki sizni tepangizda turgan rahbarlarga отчет topshiradi. Aytadiki, mana bu do'kon deydi, mana bu standart bo'yicha ishlamayapti. Misol uchun do'kon 9 da ochilish kerak, 9:30 da ham ochilmayapti u do'kon. Misol. Klientlar kelyapti, klient kelganda xodimlar telefon o'ynab o'tiribdi deydi. Tushunyapsizmi? Ya'ni ichki qoidalaringizdan biri shunaqa qilishingiz mumkinki, telefonlar hammasi ichkarida qoladi, zalda ishlaydigan xodimlarning yonida telefon bo'lmaydi, misol. Nimaga desangiz, u oxir oqibat qo'liga chiqadi, bu bizani servisga ta'sir qiladi. Shunga o'xshagan hamma standartlarni qilib berganingizdan keyin siz o'zingiz va ichki nazorat tizimingiz nima qiladi? O'shalarni tekshirib turadi. Ular bor. Men o'zim uchun значит, men shu do'kon liderlar, starshilari bilan Ishlashingiz kerak. ishni qilishimiz kerak. Da. Ya'ni ularni ham lavozim yo'riqnomasini yozib bering. O'zi tizimlashtirishda 3 ta ustun narsa bor, 3 ta juda muhim bo'lgan narsa. Birinchisi, har bitta xodimingizning lavozim yo'riqnomasi bo'lishi kerak. Ya'ni kim nima ish bilan shug'ullanadi, hamma bilish kerak. O'sha starshiyning vazifalari nimadan iborat? Ani pastdagi xodim vazifasi nimadan iborat? Kelib do'konni ochishi, tozalashi, klientlarni kutib olishi, bazani ishlashini ta'minlashi va hokazo. Ikkinchi narsa, tizimlashtirishda muhim bo'lgan narsa ichki nizom qoidalaringiz. Nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emas. Nechida kelish kerak, qanaqa kiyinish kerak, qanaqa xizmat ko'rsatish kerak mijozlar bilan ishlaganda. Va uchinchisi sizning standartlaringiz. Standart operatsion protseduralaringiz. SOPlaringiz. O'shalar bo'lsa, keyin siz tizim qo'ya olasiz. Demak, o'sha liderlarni yoki o'sha
brigadiya nimalarni, filial rahbarlarini ham o'zini qiladigan nimalari bo'lishi kerak, lavozim yo'riqnomalari bo'lishi kerak. Savolim bor. Shu yo'riqnomada uni kim o'zi turadimi? Ha, o'zi ideal holatda misol uchun kompaniyangizda HR bo'lsa, HR qilish kerak uni. HR'im yo'q desangiz, uni yo o'zingiz qilasiz yoki o'sha xodimni o'ziga aytasiz. Yoz, misol uchun qiladigan ishlaringni, bir kunda nima ishlar bilan shug'ullanasan? Nima ishlar bor? Agar o'zingiz ham qilib ko'rgan bo'lsangiz u ishni ilgari, o'sha narsani u yozib berganda siz u yoq bu yog'ini to'g'rilab berishingiz mumkin. Biz yaqinda shuni O'zlarimiz qildik. qildik. Savdoni yaxshi tushunmaydigan, savdoda nimalar qilayotganini, nima so'rashni bilmaydigan odam HR uni qiyin qilishi, HR uni tartibga solib berishi mumkin. Lekin talablarni baribir siz berishingiz kerak. Hozir bizda boya aytgandek eng shundan keyin boshlandi. Birinchi должность yozildi, keyin o'sha должностьni qiladigan ishlar yozildi. Gruppalar yozildi. Biz keyin davlat ishida ishlaydigan bitta HRga berib, o'shanga berib bizga endi buni formalligiga mana shu talablarimiz bizani qo'shimchalarni keyin u ham menga aytgan narsasi bo'ldi birinchida. Ichki nizom tartib qoidalaring bormi dedi. Daning momentda yo'q, lekin bor deb o'sha yerda kirib ket, uni alohida qilib o'sha nimaga ilova qilib ketaman. Yaxshi. O'zlarim chunki biza nima qilinishi kerak, qilinmasligini u jarayonni ichida yurgan odamni o'zi yaxshi biladi. Chunki o'sha ishlarni biza o'zimiz noldan kelganmiz, o'sha narsani biz o'zimiz yaxshi bilamiz. Qaysi ishni qilish kerak, qilmaslik kerak. U yozilmagan ishlarni qilmay o'tib ketishi mumkin. Yaxshi. Keyin boya KPI bo'yicha keyin bo'lgan kvartalniy, годовой bonuslar qo'ydik-ku. Kvartalniy bonuslarni o'sha oyligining ma'lum bir qismini olgan holda qilgan yaxshimi? Masalan, 100% oylik beryapmiz, masalan, naturaga 8 million, 10 million deylik, 8 million qilyapmiz. O'shani oyma-oy 6 million qilib turib, 12 milliondan yig'ib oyning oxirida, yilning oxirida qanaqadir bonus qilgan yaxshimi yoki o'sha oyligini ham qoldirib yana qo'shimcha qilgan yaxshimi? Endi erta u ham moliyadan kelib chiqadi-da. Hozirdagiz misol uchun siz bilan shunaqa kelishuv qilamiz, sizni kvartalniy nimalaringiz bo'ladi, bonuslaringiz yo oyma-oy bonusingiz bo'ladi. Savdoni qilsangiz, mana buni qilsangiz, buni qilsangiz buncha olasiz. O'zi siz misol uchun 5% ajrata olasiz. Uni oyma-oy qiladigan nimasiga, demak o'rtacha 3% ajratasiz. Misol. Lekin aytasizki, sizda deyiz yana yilning oxirida menimcha bonusingiz bo'ladi. Agar savdoni bajarib bersangiz, uni buni qilib bersangiz, yilning oxirida yana menimcha bonus olasiz deysiz. U qancha u siz ani oyma-oydan olib qolgan 2%ingiz bor-ku. O'shani yilning oxirida qo'shib berishingiz mumkin. O'sha men hozir aytyapsiz-ku, masalan bizda eng qiynayotgan narsa общий прибыльni necha foiz undan расходlarga ajratish kerak, necha foiz oyliklarga ajratish kerak, necha foizdan ko'p bo'lsa o'sha progress emas, orqaga ketish yoki o'shani nimasi bormi? Standartmi yoki masalan bankda ishlarni o'qigansiz-ku, Standartichi mana qarang, hozir biz bitta oziq-ovqat do'koni bilan ishlayapmiz. O'rtacha standarti где-то chet ellarda 7-8% ekanda. Fond oplati trudasi. U qarang, прибыльdan. Прибыль. Ya'ni pribul deganda обороtingiz bor-ku. Оборотmi, foydami? Оборот. Оборот. Оборotni misol uchun 8% nimaga ketadi? Fond oplati trudaga. Uni ichida общий hamma narsa kirib ketadigan, xodimlarga beradigan obetingiz ham, misol uchun bonuslari, Xodimga qiladigan rasxodingiz. ha. De endi o'shani общий xodimlar sonini olsangiz, qancha byudjet ajratyapmiz? O'sha fiksasi bilan bonuslariga va hokazo qancha ajrata olamiz degan narsa. Endi bu benchmarkga qaraysiz-ku, lekin chet elda mana bunaqa ekan, biz ham mana bunaqa qilamiz deya olmaysiz. Nima uchun? Chet elda hozir mana kecha mana shu masala ko'tarildi. Chet elda misol uchun supermarketlarga kirsangiz, deyarli odam ko'rmaysiz-da yerda. Xodim ko'rmaysiz yerda. Bizda misol uchun supermarketlarga kirsangiz, ovqat ham haligi kartochkangizni ham solib beradi, to'g'rimi? Narxi ham o'zi urib beradi. Kassada paketga ham solib beradi va hokazo. Bizda odam ko'p. Chunki bizda ish kuchi arzon bo'lganligi uchun bizda o'sha narsani ko'paytirib qo'yish oladi. Lekin chet ellarda ish kuchi juda qimmat bo'lganligi uchun u narsani qo'yishmagan. Ha. Даже hozir shunaqa haligi test qilishyapti, supermarketlar bor, kirsangiz hech kim bo'lmaydi ichida. Bilaman. Ishchilardan hech kim bo'lmaydi. Kirib narsangizni olasiz, kassadan chiqib ketayotganda plastikdan urib chiqib ketasiz. Ya'ni shunaqa tizimlar qilishyapti. O'sha yerda u nima bo'ladi? Sizga deydi,
hech qanaqa xizmat ko'rsatmaganligimiz uchun, hamma narsa avtomatlashtirilganligi uchun narsani arzon qilib qo'ya olamiz deydi. Chunki bu xodimni oyligini biz to'lamaganligimiz uchun sizni cho'nchagingizdan ketmaydi deb biz nima qilamiz? Marjani kamroq qilib qo'yamiz. Kassasi o'zi elektron bo'lish boshladi. Ha, misol uchun kecha aytishdi, shu narsa korzinka ham qo'yyapti bu narsani. Halidagi ba'zi joylarda o'zingiz self servis qilib, kassadan o'zingiz urib yuborasiz. O'shanda bizda deyishyapti, 6 ta kassir qo'ymaymiz-da, 3 ta qo'yamiz. O'shani pulini nima qila olamiz? Tejaganligimiz uchun endi biz narxini kamroq qo'ya olamiz. Marjamizni misol uchun nima qila olamiz? Bizning xarajatimiz kamayadi. Bu birinchisi, ikkinchisi ishlayotgan xodimlarimizni oyligini ozgina ko'tara olamiz. Chunki 6 ta odam olmaymizda, 3 ta odam olamiz, uni nimasini o'zligiga bo'lib beramiz. Siz odamlar yanada yaxshiroq ishlashi uchun, ketib qolmasligi uchun va hokazo. O'shaning uchun hali siz aytganingizdek standart bor, standartga qarashingiz mumkin-ku, lekin u standart doimo sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Endi hop, u agar o'sha standart bo'lsa, o'sha standartni qayta ishlash o'zimiz qo'limizda-ku, o'zimizga moslashtirish. Da. O'sha хотя бы masalan, to'g'risi o'sha haqida tushuncha olishda, masalan, o'zi qanaqa bo'lishi kerak, o'zi keyin o'zimizga qatnolarni sifralarimizni qo'yganimizdan keyin o'zimiz haqimizda tushuncha keladi. Хотя бы o'shani yo kitobning nomi yoki o'sha mavzu kerakda. Ha, endi internetdan kirib ko'rishingiz mumkin. Men uni aniq standartini bilmayman. Lekin o'sha oziq-ovqat sohasida biz yaqinda qaraganimizda o'rtacha fond oplati turiga 8% boshlanlar ekan. Pribonning 25% ga to'g'ri keladi. Chunki Ha. budjetiga 20% bo'ladi. Da. Endi o'zi juda ko'p sohalarda asosiy pul ketadi nimalarga-da, xodimlarning oyligiga. O'shanga siz nima qilasiz? Uni standartini olishdan oldin birinchi siz o'zingiznikini hisoblab chiqing. Misol uchun qancha savdo qilgansiz oxirgi 6 oyda qilgan xarajatlaringiz va xarajatlaringizni foizi savdoga nisbatan necha foiz bo'lgan. Misol uchun o'sha arendangiz necha foiz bo'lgan, mana bu xodimlaringizni oyligi necha foiz bo'lgan. O'shandan kelib chiqib siz keyin nima qila olasiz? Ayta olasiz, biz o'rtacha manimcha ajratgan ekanmiz va bu mana oralig'ida demak biz ajrata olamiz. Yoki biz uni tushirishimiz kerak, chunki u bizning marjamizni yeb qo'yapti. Tushiradigan bo'lsak, biz demak strategiyani o'zgartiramiz. Endi nima qilamiz? Bozorga nisbatan o'rtacha to'laymiz yo bozordan kamroq to'lashga majburmiz. Yoki aytasiz, marjamiz shunaqa zo'r ekan, biz menimcha foiz ham ajratamiz. Buncha foiz ajratsak, o'rtacha xodimga 5 million emas, 8 million ham to'la olar ekanmiz. Va biz bozordan ustunroq bo'lar ekanmiz degan nimani qilishingiz mumkin. Ya'ni u raqamlardan kelib chiqish kerak. Boya aytgan oylikni ushbu rejim ko'rdik-ku, birinchi, ikkinchi, uchinchi. Ikkinchidan, xo'p, yoki birinchidan ikkinchiga yoki ikkinchidan birinchiga tushish uchun u qanaqa to'g'ridan to'g'ri tushish mumkin? Masalan, xodimga demotivatsiya bo'ladi. Xodimga demotivatsiya bo'ladi. Siz lekin unga tushayotganda siz aytasizki, biz tayyormiz deysiz. Bo'lish kerak-da. Ha. Tizimni shunaqa zo'r qo'yib olgansiz. O'qitish tizimi zo'r qo'yilgan. Agar siz o'sha pastga tushmoqchi bo'lsangiz, hamma narsani tayyorlab qo'yasiz, keyin pastga tushishni boshlaysiz sekin-sekin. Va xodimlar ketishiga men tayyorman deysiz. Okay? Nimasi? Hamma xodimlarga ham qo'yamiz ekan-da, ularni xodimlar Ha, yer qo'yib, to'g'ri. qolganlarga qo'yolmaysiz. To'g'ri. Bitta kompaniyada faqatgina bitta tizim ushlanmaydi. 3 xil tizimni hammasi ishlatilishi mumkin strategiyani. O'sha. Ha, hali to'plaga siz aytasizki, biz birinchini ishlatamiz, bular ketib qolmasin. Chunki bularni o'qitib bu darajaga yetkazishga bizga 5 yil kerak. Bular ketmasin, bular naborot biz bularga byudjet ajratamizda, bularni ushlaymiz.